Alaykum hammaga, hurmatli obunachilar. Mana bambuk panelimiz oxirlab qoldi. Faqat regel kanonalari qoldi. Bambuk panel kvadraturasiga hisoblanadi. Kvadraturasi 35 ming so'mdan. Shunda mana bunaqa rozetka joylari mana o'zi o'sha bittaga bitta joyiga qo'yiladi hammasi. Ishimizga o'zlaringiz bitta baho berib qo'yasizlar. Sizlardan поддержка kutamiz, obuna bo'lib qo'yingizlar. Ishlarimiz hammasini kunlik qo'yib boraman. Qayerda nima ish bo'lyapti, nima muammo bo'lyapti, tushunmagan joylarimizni maslahatlashamiz. Mana bu taraf ham bo'lgan. Mana уже boshlandi bu taraflari ham. Bu tarafi ham bo'lgan. Bunaqa страшный muammo bo'ladigan ishlar bo'lmaydi. Hammasi качество li, chiroyli qilib topshiramiz, xudo xohlasa. Agar kimda kim xohlab o'sha qildirmoqchi bo'ladigan bo'lsa, 93lik 384 04 98 raqamiga telefon qilib qo'yaverasizlar. Aloqada o'zim, ismim Suhrob.